Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2003-yil. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bronkasini ochib ko'rsak, zapas bronkasi yo'q, to'l benzinda yurgan avtomashina. Mana yon taraflari ham to'liq ko'rinishlari. Aha, mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Shumkasi bormi? Bo'lmaydi shumka. Bo'lmaydi besh shumka chiqarilgan. Orqa tonirovkami? Tonirovka. Variantiga? Garantiya ham bor. Boshdan qanchalarni bersa? 30ini bersa, qolganini variantiga ham kelsa bo'ladi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 son stramlyor motorda metallargacha ustunlikka qilingan. Mana ko'rib o'tamiz. Bu yon tomonidan ko'rinishi mana. Chamora yumshoq balonlardan taqilgan. Bu nechilik ekan? 13lik balonlar. Salonni ko'rsak, super variantda pol 2 xil hammasi bor. Audio sistemasi bunaqa. Probek 484 000 km masofani bosib o'tgan ekan. Antradorlargacha bor. Salonimizda barlar ham bor mana. Hop. Shumkasi ham bor ekan. Eshik ochiqlari orqada ham pol 2 xil hammasi bor. Ko'rsatdim balonlarni. Yangi balonlardan taqilgan. Ko'rinishi mana metallargacha bor. Choklari qanday turibdi? Mana choklarini ko'rsatgan. Kaskasi qanday endi bu? Kaska oldi kapotda bo'lgan. Oldi kapotda bor. Aha, qo'ygan joyi toza. Narx qancha bo'ladi? Narx 45 deyilyapti, kelishtirib. 45 million narx qo'yib kelishtirib bo'lsa, variantiga bormi? Variantiga yo'q. Mashina olganman. Aha, mashina olinganmi? Boshqa o'shaning uchun sotilyapti. Nomeringizni aytib yuboring. 97-lik. 535 70-69. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Son stramlyor motorda super kondisioner variantidan. Kondisionerlardan samasi ishlaydi. Hop, yon tarafidan ko'rinishlari avtomashinani. Hop, yumshoq balonlardan taqilgan 14lik diska balonlar. Salonni ko'rib o'tsak. Eshik ochiqlari super variantida mana ko'rib turibmiz. Hop, ovozini o'chirib turamiz. Chiqollar qilinmagan ekan. 107 000 km deb turibdi probek. Salonimiz ko'rib turibsizlar, chiqolib. Ko'p yurmagan ham ekan. Mana poliklarimiz bor, chiqol qilinmagan hola. Shunkasichi. Shunkasi yo'q. Qasini ochib ko'rsak, zapas bronkasi yo'q, to'l benzinda yurgan avtomashina. Mana yon taraflari ham to'liq ko'rinishlari. Bu kraskasi rodnaymi? Ha. Kraskasi rodna. Narx qancha bo'lyapti? 57 million narx qo'ycha. Variantiga ham bormi? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerda avtomashinasi bu? Denovda o'ziniki. Savdosi bo'lganmi oldin? Qanchagacha bermayapti? Endi birinchi bozormi chiqishi? Birinchi bozor chiqishi. Nomeringizni aytib yuboringda bu. 91 kodi bilan. 585 45 77. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2003-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Ha, to'g'ris, 16 motor, 15 ekan, 15 motorda. Mana metallarimizgacha bor. Shok qismlarini ko'rib turamiz, shok qismlari.
Hazır turibdi avtomashinada. Balonlarimizni keladigan bo'lsak, 13 lik diska balonlardan qo'yilgan, o'rtacha normal holda turibdi asosiy narsa. O'n tarafdan ko'rinishi. Ichini ochib ko'rsak, eshik yashiklari super variantidan polik chuqol hammasigacha bor. Sidenalar, Lacetti sidenalari qo'yilgan avtomashinaga. Probek agar toza bo'lsa 328 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, audio sistemamiz bunaqasidan qilingan. Boshqa salonimizda qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Orqasini bir ochib qo'yaylik. Bu tarafdan kelamiz, bu tarafdan kelamiz. Hop. Adashmasam orqa ham ochildi. Hop, qo'shimcha o'zgartirish salonda. Ha, bu yerga bu joyga nimadir qo'yilibdi. Shunqa bormi? Polnesti shunqa chiqilgan ekan avtomashina. Orqa eshik ashkolari orqada ham mana hammasi Lacetti sidenalardan qilingan. Orqasini bir ochib yorasizmi aka? Ha, bir tanigacha bor. Mana orqa choqisini hammasi toza zapas bo'lgan, ish joyida turibdi. Kraskasi toza aka? Kraska oldi krilo bor, ozgina. Aha, oldi krilo ichida ozroqqina bor ekan. Bo'lgan joyi toza avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 50 ga kelishadi. 50 millionlar qo'shyapti, kelishtirib berishadi. Variantiga bormi yo'qmi? Biroy 1.5 ming bo'lsa, variantiga ham kutib turishadi. Savdosi qanchagacha bo'lgan oldin? Birinchi bozor. Birinchi bozor, ha? Nomerlaringizni aytib yuboring, nasib bo'lsa sotilib ketadi. 88 kodi bilan. 80551 8171. Qayerda ko'zi? Denovda o'ziniki. Mana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 Sonus gibrid motorda, qachir motorda konteynerlarimiz bor. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yangi holatda turibdi. Chok qismlarini ko'rdik. Metallarimizgacha bor. Mashinada. Mana yon tarafidan to'liq ko'rinishi. Xo'p, balonlarimiz, yumshoq balonlar qo'yilgan ekan. 13 lik 14 lik diska balonlar. Hop. Mekanizmas mexanizmga. Hop. Super salon avtomashina rullarda o'zgartirishlar qo'yilgan. Polik chuqolamasi bor. Probeg qancha bo'lgan? 131 000 km masofa bosib o'tgan. Mijikarlari esa bor ekan avtomashinada. Orqasini ochsak. Shunkasi bormi? Yo'q, shunkasi yo'q. Orqasini ochib ko'rsak mana. Orqa eshik ashkalari nikidan qo'yilgan bu yerga. Asad ham chiqon bo'linglari bor. Mana avtomashina to'liq ko'rinishi. Orqada mana zapas bo'ladigacha, mana qulich hammasi joyiga turibdi, metallarigacha bor. Buni narxi qancha bo'ladi ekan sizdan olasizmi? Yo'q, bizdan emas. Ha, bizga yo'q, bir taraf. Kraskasi qanday ekan buni tog'a? Kraskasi qanday ekan? Toz petnalari bor bu joyda. Narxi qancha bo'lyapti? 60 million narx hoja. Variantiga bormi yo'qmi tog'a? Yo'q-a? Yo'q, variantiga faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Savdosi bo'lganmi? Qanchagacha bo'lib qoldi? Aha, kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib yuboring. 90 kodi bilan. Necha? 267 42 82 mi? 42 82. Mana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2. Beskalar bilan ko'rib turibmiz. Hop, mana ke motorlarimiz Sonus gibrid motorda, hashir motor. Akkumulyatorlarimizni ko'rib turibmiz. Propan o'rnatilgan ekan avtomashinaga. Bu tarafidan ko'rinishi. O, balonlarimiz, 13 lik diska balonlar yaxshi holatda turibdi. Ha, ichini ham olaylik ekan. Muzikasini bir o'chirib turasizmi? Super variantdan polik chuqolgacha hammasigacha bor. Sidenalarni ko'rib turibmiz.
audio sistemi uchun audio sistemasi Magic Carpultlargacha o'rnatilgan avtomashinada. Hop, probe qancha bo'lgan ekan aka? 226. Shuni o'qib ko'rsatsangiz bo'ladi. O'qib ko'rsating. 226 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirishlarimiz yo'q. Orqasini ochib ko'rsak, shumkasi bormi? Bo'lmaydi shumka. Bo'lmaydi, 5 shumka chiqilgan. Orqa tonirovkami? Tonirovka. Ruxsati bormi? Ruxsat tugadi, bir oy bo'libdi. Ha, bir oy bo'libdi ruxsat tugiganiga. Orqa tomon ko'rinishlari mana, orqa eshiklar hammasi tonirovka qilib chiqilgan. To'liq ko'rinishi. Qasini ochib bersak. Tabletka propan. Tabletka propan. Zapas balonlar ham bormi yo'qmi aka? Bor, bor. Zapas kar ham qo'shib beriladi. Zapaska balon plus tanker ham. Aha. Kraskasi qanday aka? Oldida. Oldida hozirroq bor, ha? Oldida ki parak bo'yalgan. Aha. Qarang, underground o'rdirganman-da. Zarlamaslik uchun zo'r. Aha. Narx qancha qo'yyapsiz? 55 million narx bo'yicha. Variantiga? Variantiga ham bor. Boshqa qanchalarini bersa? 30ini bersa, qolganini variantiga ham kelsa bo'ladi. Nomeringizni aytaring. 99 kodi bilan. 675 57 74. 76. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mashinasi Donister 1.6 motorli avtomashina. Metallar ustunovka qilingan. Yon taraflarini, choklarini ko'rishlari. Bu yon tomonni ko'rinishi mana. Balonlarimiz 14lik diska balonlar, yumshoqlari yangisidan taqib qo'yildi. Salonimizni ko'rsak, salon eshik, obshifkalari oldin o'chib turamiz. Audio sistemasini ko'rib turamiz. Probek, tablolar o'zgartirish qilingan ekan tablolarda. Hozir probegini ko'rib o'tamiz. Xo'p. Probek qancha bo'lgan ekan? 123. 123 000 km masofani bosib o'tgan. Tablolarni ko'rtirishlar o'zgartirish qilib qo'yildi. Qo'shimcha salonimizda o'zgartirish yo'q atak. Hop, orqasini ochib qo'yishdi. Hozir buni ko'rib o'tamiz orqalari bilan. Mana orqa eshigi ashkalari. Orqada ham polklarimiz bor, chiqol qilinmagan ekan. Mana orqa tomonlarimiz. Shumkamiz bormi? Bo'lmaydi, shunga ham qilib chiqilgan. Mana metallarimiz ko'rinib turibdi. Zapas balonlar ham turibdi avtomashinada. Orqasi yaxshi ochilmayapti, mayli. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska toza. Narx qancha bo'ladi? 66. 66 million narx bo'lsa, variantiga? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdik? Oltin soy tumani avtomashinasi. Qanchaga savdo qilib qo'ygan ekan? Hali bo'lgan, endi chiqqanmi? Nomeringizni aytib yuboring aka. 93 kodi bilan. 222. 2204. Aha, mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998 yilda ishlab chiqarilgan. Osonov tramvayor motorda, propan Osonovga qilingan. Akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda turibdi. Mana choklarini ko'rib o'tamiz. Choklarigacha yaxshi. Mana yon taraflardan ko'rinishi. Hop, balon sasiyanasiga keladigan bo'lsak, o'rtacha sasiyanada turibdi. 13lik diska balonlar salonini ko'ramiz. Salon eshigi obshifkalari hammasi mexanikiski. Hop, shunga ham limonlar qilingan, poligimiz bor, chiqolimiz bor, baram qo'yilgan. Rullarimizni ko'rib turibmiz. Hop, salonda qo'shimcha o'zgartirishdan jassa qilib ketdi. 310 km masofani bosib o'tgan ekan avtomashina. Hop, orqasini ochib olsak. Shunga qilinmagan shekilli. Hop, orqasi ochilmadi. Hop, mayli. Mana, yon taraflarini ko'rdingiz. Orqada propani bor edi. Kraskasi buni bu ham to'liq bo'lganmi? To'liq bir bo'lgan, ha? Narx qancha bo'lyapti? 38 million narx qo'yishadi. Variantiga? Variantga yo'q, faqat narxiga kelsa bo'ladi. Qayerdagi?
Sherobod tumanining avtomashinasi. Oxirgi savdosi qancha bo'ldi? Bermadingiz. 33 bo'ldi, bermadingiz-a? 83. Aha, 33 tepasi bilan kelsa bo'ladi. Aha, nomerni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 744 89 15. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi tanishtiram bu yer. Motorda metallargacha ustunovka qilingan avtomashinaga. Mana cho'k qismlari. Qisqa holatda turibdi. 8 diska qo'yilgan avtomashinaga 13 lik diska balonlar taqilgan. Pravi qancha bo'lgan aka? Qancha? 645 000 km masofani bosib o'tgan. İçide polikçi kol geçe, hamas geçe bor. Prostoy variant eken, super emas. Orka iş. Şükürler hamas. Orkasını hem broç oras mı? Orkasını hem. Hop, orqasida metani bor. Buni ko'ramiz. Manaki, da pasporlar hammasi joyida turibdi avtomashinada. Narx qancha bo'lyapti buni? Narx qancha bo'lyapti ekan aka? 30 million narx bo'lsa, varianti ham bormi? Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytaring. Tosan toks kodu lan. 508 94 94 97